Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avvalambor muslimat usaytining tashkilotchilarini, jamoasini va mana shu savobli va xayrli saytning boshida turgan uning rahbari ustozimiz Odinaxonni saytning 10 yilligi bilan muborakbod etaman. Mana shu 10 yil davomida sayt o'z faoliyati bilan xalqimiz, millatimiz, umuman dunyoning har chekkasida yashayotgan musulmonlarning ishonchini qozongan, hurmatiga sazovor bo'lgan saytlardan biridir. Saytning faoliyatiga ulkan muvaffaqiyatlarni tilayman. Ham istardimki, sayt nafaqat o'zbek tilida, balki rus tilida, ingliz, fransuz, umuman dunyoning ko'pgina tillarida ham yoritib borilishini, saytdagi berib borilayotgan ma'lumotlar, xabarlar, umuman barcha narsalar nimaga berib borilsa, o'zining shaffofligi bilan, tezkorligi bilan boshqa saytlardan ajralib turishini va dunyoning eng yetakchi saytlaridan biri bo'lib qolishlarini tilab qolaman. Saytdagi biz ayollar uchun dunyoviy va diniy bilimlarimizni boyitib borishdagi beminnat xizmatlaringiz uchun alohida rahmat etmoqchiman. Keyin mana faoliyatim bolalar bilan bog'liq bo'lgani uchun saytda muslima qizlarimiz uchun yanada ko'proq ma'lumotlar, yanada kreativroq ma'lumotlar berib borilishini xohlardim. Allohim sizlarni o'z panohida asrasin. Boringizga shukr. G'oyibona duolarimizdasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.